Afg'onistonda hokimiyat tepasiga bundan roparasa bir yil muqaddam, ya'ni 2021-yil 15-avgustda prezident Ashraf G'anining mamlakatdan qochishi ortidan kelgan toliblar keyinroq o'z hukumatlarini tuzishganini e'lon qilishgan. O'shandan beri toliblar ayollarni kamsitayotgani, jamoatchilik tashkilotlarini siquv ostiga olayotgani, xalqaro terrorchilar bilan aloqalarda gumonlanayotgan bir paytda butun dunyo bilan diplomatik aloqalarni tiklashga urinmoqda. Toliblar yaxshi qurollangan mahalliy qo'shinlar qarshiligisiz mamlakatni zabt etdi. Bu ularning 1996-yildan buyon ikkinchi bor hokimiyatga kelishi. Taliban boshqaruvi ostidagi hayotdan qochayotgan minglab afg'onistonlik Kobul aeroportiga yopirildi. 16 avgust kuni aksar dunyo toliblar qo'liga o'tgan Afg'oniston poytaxti, undagi xaos, xususan Kobul aeroportidagi insoniy fojia tasvirlariga guvoh bo'ldi. O'zbekiston qurolli kuchlari mamlakat bilan chegarada shay holatga keltirildi. O'zbekiston hukumati dastlabki kunlardanoq bu mamlakatda bo'layotgan hodisalarga keskin baho berishdan o'zini tortib turdi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi 17-avgust kuni Toshkent afg'on kuchlarining inklyuziv hukumat tuzishga tayyorligi haqidagi bayonotini qo'llab-quvvatlashini ma'lum qildi va Taliban bilan yaqin aloqada ekanini tasdiqladi. Rasmiy Toshkent bu kunlarda mamlakat hududiga Talibondan boshpana istagan 84 shaxs kiritilganini e'lon qildi. Mirziyoyev hukumati afg'onlar uchun o'z chegaralarini deyarli to'liq yopdi. Qochqinlardan hatto 150 nafar ortga qaytarilgani rasman e'lon qilindi. Men darhol aytaman, qochqinlar oqimi umuman yo'q. Biz dastlab qochqinlarni qabul qilmasligimizni aytdik. Biz nazoratsiz qochqinlar oqimining oldini olish uchun Taliban bilan xotirjamlik bilan kelishib oldik. Afg'onistonda Taliban hokimiyat tepasiga kelgach boshlangan iqtisodiy inqiroz ishsizlik darajasini keskin oshirdi. Bosqinchilik va o'g'rilik holatlari ko'paydi. Odamlar yana afyun va geroin yetishtirishga o'tdi. Buning ortidan 2022-yil aprelda Taliban yetakchisi Haybatulloh Oxunzoda ko'knor yetishtirish, narkotik moddalarni tarqatish va iste'mol qilishni taqiqlovchi fatvo chiqargan bo'lsa-da, amalda unga hech kim rioya qilmadi. Undan tashqari yangi hukumat neft, ko'mir va boshqa qazilma boyliklarini qazib olish ishlarini jadallashtirdi. Afg'oniston va O'zbekiston o'rtasidagi asosiy bahsli masalalardan biri harbiy uchoqlar bo'lib qolmoqda. AQSh prezidentining xavfsizlik bo'yicha bosh maslahatchisi Jek Sullivanning aytishicha, AQSh armiyasi Afg'onistondagi ko'p milliardli harbiy texnikaning katta qismini yo'q qilgan bo'lsa-da, uning bir qismi toliblar qo'liga tushgan. O'zbekiston Bosh prokuraturasi 14-15 avgust kunlari Afg'onistonning 22 ta harbiy samolyoti va 24 ta harbiy vertolyoti O'zbekiston havo hududi chegarasidan noqonuniy o'tgani, ularda jami 585 nafar qurollangan harbiy xizmatchi bo'lganini xabar qilgan edi. Undan tashqari Termizda yana 3 ta Embraer 314 rusumli harbiy samolyoti qo'ngan. Afg'onlarning yana 18 ta aviatexnikasi Tojikistonga uchib borgan. Toliblar Mudofaa vazirligi vakili Inoyatulloh Xorazmiy ushbu ikki mamlakat, ya'ni Tojikiston va O'zbekiston hukumatlariga vertolyotlarni hozirgi Afg'oniston hukumatiga qaytarishni so'rab bir necha marta murojaat qilganini bildirgan. AQSh Afg'onistonning avvalgi hukumatini mablag' bilan ta'minlardi. Binobarin ushbu aviatexnikalarni nima qilish kerakligiga Washington qaror beradi. Biz harbiy texnikalarni AQSh bilan tuzilgan bitimga ko'ra saqlab turibmiz va bu haqida Talibonga ma'lum qilganmiz. AQSh Mudofaa vazirligi vakili Amerika ovozi radiosiga O'zbekiston ham Tojikiston ham uchoq va vertolyotlarni Afg'onistonga qaytarmoqchi emasligini tasdiqladi. Ayni chog'da Amerika tomoni aviatexnikalarni nima qilish maqsadida hanuz bir to'xtamga kelmagan. Xo'sh, o'tgan bir yilda Afg'oniston va O'zbekiston munosabatlarida nima o'zgarish ro'y berdi? Taliban harakati hokimiyatga kelgach, mintaqa davlatlari, xususan Afg'oniston bilan qo'shni davlatlar o'rtasidagi munosabatlarni o'zaro muvofiqlashtirishni yo'lga qo'yishga intildi. Islom Karimov o'zini Afg'onistondan uzoq ushlab turgan bo'lsa, Shavkat Mirziyoyev bu mamlakat masalasida muloqot yo'lini tanladi. Munosabatlar iliqligiga qaramasdan shu yilning 26-iyul kuni Toshkentda Afg'onistonga bag'ishlangan xalqaro anjumanda gapirgan tashqi siyosat masalalari bo'yicha maxsus vakil Abdulaziz Komilovga ko'ra, Taliban hukumatini tan olish masalasi hozircha kun tartibida yo'q. Ну, сегодня вот так вот вопрос прямо не стоял, что вот давайте завтра признавать правительство талибов.
Bugun tan olish bilan bog'liq ko'plab masalalar muhokama qilindi. Afg'oniston delegatsiyasi rahbari Muttaqi ochiqchasiga aytdi. Men barcha savollarni, hatto bu yerda aytilgan barcha shikoyatlarni ham yozib oldim. Buni rahbariyatim bilan muhokama qilaman va albatta biz umumiy til topishga harakat qilamiz. Bu o'zaro ishonchni mustahkamlash nuqtai nazaridan katta qadam bo'lib, bu siz tan olish masalasi ham bo'lmaydi. И, конечно же, мы будем пытаться найти общий язык. Afg'onistonda iqtidorga kelgan talablar bilan qo'shni Tojikistonning o'zaro munosabatlari so'nggi haftalarda yanada keskinlashayotgan bir paytda prezident Mirziyoyev O'zbekiston hukumatining Afg'onistonga nisbatan tutgan pozitsiyasini belgilab berdi. Meni nazarimda O'zbekiston davlatchiligining Afg'oniston hokimiyatiga Taliban harakati kelishi borasidagi pozitsiyalari quyidagilardan iborat. Birinchisi, keyingi 40 yilda Afg'oniston tarixida birinchi marta yagona siyosiy kuch butun Afg'oniston hududlarini nazorat qila olyapti. Ya'ni shu paytgacha Afg'onistonda strategik parokandalik nihoyatda kuchli edi. Hech bir siyosiy kuch butun bir Afg'oniston hududlarini nazorat qila olmas edi. Toliblarning hokimiyatga kelishi bir tomondan qanchalik tahdidli ko'rinmasin, qanchalik xavfli ko'rinmasin, bu ayni paytda Afg'onistonda strategik tinchlik uchun ulkan imkoniyat bo'lishi mumkin degan qarash mavjud. Ikkinchi nuqta, Taliban hokimiyati bundan keyin tashqi dunyoga hech qanday tahdid bo'lmasligi kerak. Afg'oniston hududida radikal kuchlarga, haqiqiy bir ekstremistik va terroristik kuchlarga makon bo'lmasligi kerak. Ikkinchisi, uchinchisi, Afg'oniston hokimiyati inklyuziv bo'lish kerak, ya'ni diniy kamchiliklar va asosan milliy kamchiliklarga va aytaylik o'sha ayollarga ham hokimiyatda hukumatda joy berish kerak degan pozitsiya mavjud. Va undan keyin O'zbekiston hokimiyatining qo'shimcha o'zining bir loyihalari mavjudki, kelinglar birgalikda hamkorlik qilaylik, birgalikda biznes qilaylik deb. Lekin mana bu yuqoridagi sanab o'tilgan shartlar bu nafaqat O'zbekiston davlatchiligining, balki butun tashqi dunyoning shartlari hisoblanadi. Eng avvalo, ikkita shart bu fundamental shart deyish mumkin. Ya'ni Afg'oniston hududi tashqi dunyoga tahdid bo'lmasa kerak. Va Afg'oniston hududida strategik tinchlik bo'lishi uchun hukumat, hokimiyat inklyuziv bo'lish kerak. O'zbekiston ham mana shu pozitsiyalarga to'liq qo'shiladi. Va ayni paytda Afg'onistonda mana ko'pchilikda tafakkur borki, toliblar bu radikal harakat va shuning uchun toliblarni jazolashdan tegirish kerak emas. Ya'ni toliblarni jazolash yo'llari izlanish kerak deyiladi. Lekin O'zbekistonning pozitsiyasi boshqacharoq. O'zbekiston aytadiki, agar toliblarni jazolashga qaytadan o'tiladigan bo'lsa, fuqarolik urushi qaytadan boshlanadi va natijada toliblar siyosiy kuch sifatida yo'qolmaydi. U hokimiyatdan yiqitilishi mumkin, lekin jamiyatda, Afg'oniston jamiyatida kuch sifatida qolaveradi va oldingi, hozirgi paytda to'xtagan fuqarolik urushi qaytadan boshlanadi degan bir pozitsiya mavjud. Ya'ni O'zbekistonning diplomatiyasi bu juda ham vazmin diplomatiya va juda ham ratsional, aqliy bir diplomatiya deyish mumkin. Va O'zbekistonning umidi shundan iboratki, Talibonning tafakkurini, bir tomondan Taliban harakatini markazlashuvi va markazlashgan shaxslar, ya'ni o'sha Taliban harakati rahbarlarining tafakkurini bosqichma-bosqich transformatsiya qilish va yillar davomida Afg'onistonda bir normal davlatchilik, ya'ni normal Taliban hokimiyati hukumati ostida normal bir davlatchilik shakllanishidan umid desak bo'ladi. O'zbekiston tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Vladimir Norov Dushanbeda 13-may kuni o'tgan MDH tashqi ishlar vazirlari kengashi yig'ilishida xalqaro hamjamiyat Afg'onistondagi vaziyatga e'tiborni susaytirgandan afsus bildirgan edi. Xalqaro hamjamiyat bu mamlakatning buguni va kelajagi uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishi va Afg'onistondagi o'ta og'ir ijtimoiy muammolarni hal etish yo'nalishidagi hamkorlikni davom ettirish uchun konkret chora-tadbirlarni tatbiq etishi lozim deb hisoblaymiz. Pragmatik siyosat olib borayotgan rasmiy Toshkent qo'shni davlat bilan iqtisodiy aloqalarni ham tiklashga urinmoqda. Davlat statqom ma'lumotlaricha toliblar hukumati bilan oxirgi bir yilda tovar ayirboshlash hajmi o'sib borayotgani va 2023 yil oxirigacha u 2 milliard AQSh dollariga yetkazilishi qayd etilgan. O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari investitsiyalar va tashqi savdo vaziri Sardor Umurzoqov 4-iyul kuni Taliban hukumatining sanoat va savdo vaziri Nuriddin Aziziyni qabul qildi. Va investitsiyalar va tashqi savdo vazirining bildirishicha uchrashuvda ikki tomonlama
savdo aylanmasini ko'paytirish va ikki mamlakat hududlari orqali yuk tashish hajmini oshirish bo'yicha birgalikda takliflar tayyorlandi. Bundan tashqari Termiz, Mozori Sharif, Kabul, Peshovor Transafg'on temir yo'lini qurish loyihasi amalga oshirish chora-tadbirlari ko'rib chiqildi. Turli qiyinchiliklarga qaramay, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'lining ahamiyatini urg'ulab kelmoqda. Loyiha muvaffaqiyatli amalga oshirilsa, O'zbekiston uchun Janubiy Osiyoga yo'l ochilishi mumkin. Chunki Xitoyga boruvchi poyezdlar keyinchalik Pokistonga o'tishi mumkin. Bu yo'l Tolibon nazoratidagi Afg'onistonni chetlab o'tadi. Afg'onistondagi beqarorlik uzoq yillardan beri Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyoni bog'lash urinishlariga to'sqinlik qilib keladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Afg'onistonga gumanitar yordam jo'natish uchun tashkil etilgan Termiz kargo sentriga xalqaro ko'p funksiyali transport logistika xabi maqomini berish to'g'risidagi qarorni imzoladi. O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasida muammoli masalalardan yana biri energetika sohasi. O'zbekiston hukumatlari garchi Tolibon elektr energiyasini to'lay olmasligi ehtimoli bo'lsa-da, Afg'onistonga elektr energiyasi eksportini to'xtatmadi. 2021 yilning dekabrida va 2022 yilning yanvar oylarida O'zbekiston bu davlatga elektr quvvatini uzatishni vaqtincha to'xtatib qo'ygandi va buni tarmoqdagi muammolar bilan izohlagandi. Buning ortidan Afg'onistonning Afganistan Breshna shirkat energetika shirkati 2021 yil O'zbekistondan olingan 2 milliard 121 million kilovat soat elektr energiyasi uchun to'lovlarni to'liq amalga oshirganini bildirgan. Joriy yilning may oyida Afg'oniston energetika va suv zaxiralari vazirligi vakili Axtar Muhammad Nusrat mamlakat O'zbekiston va Tojikistondan sotib olayotgan elektr energiyasi uchun kamida 100 million dollar qarz bo'lib qolganini bildirib, buni Ukrainadagi urush tufayli Markaziy Osiyo banklariga pul o'tkazishda muammolar yuzaga kelgani bilan izohlagandi. O'zbekiston energetika vazirligi 1-avgustdagi xabarnomasida mazkur muammo qanday hal etilganiga to'xtalgan emas. Mirziyoyev hukumati Afg'onistonga insonparvarlik yordamini yetkazib berayotgan sanoqli mamlakatlardan biri bo'lib qolmoqda. O'zbekiston birgina Ramazon oyida Afg'onistonga 58 vagondan iborat 4000 tonna gumanitar yordam jo'natgan. Gumanitar yordam oziq-ovqat, dori-darmon va kiyim-kechakdan iborat ekanini ma'lum qildi. Tolibon vakillari ishtirok etgan anjumanda prezident Shavkat Mirziyoyev Tolibonlarni xalqaro terrorchilik tashkilotlari bilan aloqalarini uzishga chaqirdi. O'z o'rinda Tolibonlar terrorchi kuchlarni boshqa mamlakatlar bilan tinchlik aloqalarini o'rnatishga qarshilik qilayotganlikda, mamlakat ichkarisida teraktlar sodir etayotganlikda aybladi. 18 aprel kuni bir qancha rasmiy saytlarda va ijtimoiy tarmoqlarda Afg'oniston tomonidan O'zbekistonning Surxondaryo viloyatidagi harbiy bo'linmalarga 10 raketa otilgani haqidagi tasdiqlanmagan xabarlar paydo bo'lgandi. Shuningdek 5-iyul kuni Afg'oniston hududidan O'zbekistonning Surxondaryo viloyatiga 5 reaktiv snaryad otilgan. Tolibon snaryad otgan shaxslarni qo'lga olgani, hujumdan maqsad 2 davlat o'rtasidagi munosabatlarga putur yetkazish bo'lganini aytgan. Tolibon harakatining o'zi dunyodagi ko'plab mamlakatlarda, shu jumladan Rossiyada terror tashkiloti o'laroq tan olingan. Shunga qaramay, harakat vakillari Moskvaga bot-bot tashrif buyurib turishganini qayd etish mumkin. Tolibonlar hukumatning xalqaro hamjamiyat tanqidiga tushayotganiga uning xalqaro terrorchilik guruhlari bilan aloqa qilayotganidagi ayblovlardir. Tolibon hukumat tepasiga kelgandan keyin haqiqiy terroristik guruh shunaqa bo'lib qolgan va qolyapti. Ayollarga bo'lgan munosabat, ta'lim tizimini mutlaq yo'q qilinishi, sog'liqni saqlash tizimini mutlaq yo'q qilinishi, kichik millatlar, ozchiliklar dedim, lekin Afg'onistonda katta bir qismi tashkil qilgan, masalan o'zbeklar, tojiklar, turkmanlar, hazoralarni tilidan, madaniyatidan mahrum qilib, ularni ikkinchi sortga chiqizib, pashtunizmni yana tiriltirilishi, shular hammasi ko'rsatadiki, Afg'onistonda ahvol juda og'ir, hech nima o'zgarmadi. Va eng qizig'i, Afg'oniston hukumati hozir ham bitta emas. Masalan, Qandahor toliblar guruhi bor, Qobul toliblar guruhi, yana qanaqadir guruhi, ular hammasi har xil mamlakatlardan yordam olib, har xil mamlakatlar bilan munosabat qilib, bir-biri bilan kurashib, Afg'onistonda rangli metallar, qimmatbaho toshlari, ko'mir nimalar, zaxiralar, shular uchun bir-biri bilan kurashib, shularni nazorat qilib, oligarxiya va korrupsiyani rivojlantiryapti hozir. Bu Afg'onistonda bo'layotgan jarayon va bu jarayon natijasida Afg'oniston xalqi ocharchilik yoqasiga kelib qolgan, Afg'onistondan muhojirlar
soni ko'paygan, Afg'onistonda bularga qarshi harbiy amaliyotlar boshlangan, terror, xalqaro terrorizm yana boshpana berish. Chunki Pokiston bosh og'rig'ini o'zidan bosh og'rig'idan qutulish uchun o'zini toliblarini butun siqib chiqardi Afg'oniston hududiga. Birinchidan, O'zbekiston Tolibondan uzoqroqda yurishi shart. İkincisinden hiç kanaka Uzbekistan, Pakistan ve Taliban Afganistan hakkında infratizmi loyakalı kuramaydı. Bu hakkında aitildi. Şakat Mirziyoyev ham aytdi. Firma, başka kampanyalar, pudretçiler, yobulması, hogan kampanyalar hamasi kirmaydi bu yakka. Bularsız halkara tashkilotlarsız, halkara korporatsiyalarsız, halkara pudretçilersiz, bunaka infratizmi loyakası qachon sug'urta kompaniyalarsiz qurilmaydi. Demak, hech qanaqa infratuzilma loyihalar bo'lmaydi. Afg'oniston ahvoli og'ir. O'zbekiston mahsulotini sotib olish qobiliyati uchun kuchli emas. Shuning uchun nima qilish kerak? Kamroq Talibonni maqtash kerak. O'zbekistonning ichki omiliga aylanib qolyapti. Faqat bitta jamiyat bor qayerda bu Talibonga nisbatan bir ishq muhabbat paydo bo'ldi, o'zbek jamiyati va O'zbekiston hukumati bunaqa Talibonni musulmon deb qanaqadir madaydi. Bu juda o'zbek jamiyatini og'ir kasalligini va bu jamiyat Talibonlashib borayotganini ko'rsatyapti. Toliblarning mamlakat ichkarisidagi asosiy raqibi Ahmad Mas'udning aytishicha, oxirgi bir yilda uning mamlakati yana o'z ekstremistik mafkurasini dunyoga eksport qilmoqchi bo'lgan o'nlab terrorchi guruhlar, jumladan IShID va Al-Qoida uchun boshpanaga aylangan. Tolibon hukumati AQShning zavohirini yo'q qilish bo'yicha Qobulda o'tkazgan amaliyotini qoralagani kuzatuvchilarda yana shubhalarni uyg'otdi. Londondagi Central Asia Due Diligence tahlil markazi direktori Alisher Ilhomov jahon hamjamiyati, xususan O'zbekiston davlatining bo'lg'usi iqtisodiy siyosiy aloqalari Taliban hukumatining keyingi xatti-harakatlariga bog'liq degan fikrda. Продолжает ли Талибан поддерживать международные террористические организации, да? Taliban xalqaro terrorizmni qo'llab-quvvatlamasligi to'g'risida bayonot berdi. O'zbekiston hududining Afg'oniston tomonidan o'qqa tutilishi ortidan ular terrorchilar guruhini jazolaganini bildirdi. Boshqa tomondan, Taliblar Bin Ladendan keyingi figura sanalgan Zavohiriga boshpana bergani va amerikaliklar tomonidan uning o'ldirilishi ularning terrorchilar bilan aloqalarini to'liq uzmaganligidan darak deya tushunildi. Afg'oniston hududidan Pokistonning janubiy portlariga o'tuvchi avtomobil yo'llarining ochilishi, temir yo'l qurilishi boshlanishi Taliblarning mintaqada qandaydir barqarorlikni o'rnatishga intilishiga umid paydo qilmoqda. Taliblar uchun hokimiyatni saqlab qolishda iqtisodiy barqarorlikni saqlash asosiy omil bo'lib qoldi. Mamlakatda hal etilmagan masala inson huquqlari, ayniqsa ayollar masalasi qolmoqda. Taliban rahbariyati orasida mavjud mo'tadil oqim Afg'onistonni jahon hamjamiyatiga integratsiyasini yoqlab chiqmoqda. Boshqa radikalroq bo'lgan qanoti esa asosan ideologiyaga yondashish istagida. Bilishimcha, mana shu qanotlar o'rtasidagi kurash ular to'g'risida shunday ziddiyatli tasavvurlarni paydo qildirgan. Shu sababli Afg'oniston hukumati amalda kim va qanday bo'lish istagida ekanini dunyoga namoyish qilishi, misol, ayollar huquqlari masalasida erkinlik berishi lozim. Bunday vaziyatda O'zbekiston taliblar bilan muloqotni davom ettirayotgani ma'qul. Olib borayotgan pragmatik siyosati eng oqilona pozitsiya deb hisoblayman va Mirziyoyevning aynan shu qadamlarini qo'llab-quvvatlayman. Ташкента с Афганистаном является тем одним из тех аспектов политики Узбекистана, который я бы поддерживал.